Bugungi tema eng kuchli temalardan bittasi. Bugungi temadan keyin narx darajalarini qanday to'g'ri chizadigan savol kelmaydi miyizga. Bugun siz zaxirasida yana ikkita qo'shimcha yordamchi sayt va kuchli indikator paydo bo'ladi. Shuning uchun maslahat, diqqat bilan videoni oxirigacha ko'ramiz va albatta yaqinlarimiz bilan bu videoni bo'lishamiz. Bizning oldingi videolarimizni qo'llab-quvvatlab, videolarimizni yaqinlari bilan bo'lishayotgan va yangi foydali videolarni tayyorlashda bizga kuch berayotgan do'stlarimizga katta rahmat. Kanalimiz rivojiga qo'shayotgan hissalarni unutmaymiz. Joningiz omon bo'lsin. Xammaga salom internet. Sizlar bilan DaDo. Oldingi temalarda yordam va qarshilik zonalari haqida, ya'ni support and resistance haqida gaplashgandik, to'g'rimi? Ko'rmagan bo'lsangiz, manzilini tavsifda qoldiraman. Keyin bemalol kirib, tanishib chiqishingiz mumkin. Narx har doim shu zonalar orasida harakat qiladi. Eng kuchli zonalar qaysilar ekani va qaysi joyda to'g'ri sdelkalarni ochishni bilishni xohlaysizmi? Qisqacha ma'lumot, agar bilsangiz, narx grafikda o'z yo'nalishini o'zgartirishiga bir dunyo omillar ta'sir ko'rsatishi mumkin. Narx sababsiz o'zidan o'zi xohlagan tarafga ketib qolmaydi. Buni hammasini bozorni to'rt xil ishtirokchilari tomonidan limit buyers and limit sellers, market buyers and market sellers tomonidan harakatga keltiriladi. Bular yana kim desiz, oddiy qilib aytganda bular kimda soqqasi bo'lsa shular. Misol uchun yuridik yoki jismoniy shaxslardan boshlab to katta mega korporatsiya va hedge fondlarigacha bo'lishi mumkin. Oddiy qilib aytganimizda buqalar va ayiqlar. Kimni tarafi kuchliroq bo'lsa, narx harakatini jilovi shularda bo'ladi. Market sellers bu aktivni hozirgi bozor narxi bo'yicha sotuvchilar. Market buyers bu aktivni hozirgi bozor narxi bo'yicha sotib oluvchilar. Limit buyers o'ziga qulay past narxni tanlab sotib olishga buyurtma qo'yadiganlar. Limit sellers o'ziga qulay yuqori narxlarni tanlab sotuvga buyurtma qo'yadiganlar. Haqiqiy fond birjalarida ishtirokchilar qoldirgan buyurtmalarni buyurtmalar stakanida ko'rsak bo'ladi. Ammo biza Forexda ham, binariy opsionda ham bunaqa stakanlarni ko'rmaymiz. Buni zarari yo'q. Xonimaga unaqa deyotganimni tushuntiraman. Traderlar biror narsaga asoslanib o'z buyurtmalarini qoldirishadi. Ular ham osmondan olib, menga shu narx yoqdi, shu narxda sotaman yoki sotib olaman demaydi. Bo'lmasam ularning buyurtmalari amalga oshmaganicha qolib ketishi mumkin. Shunga hammaning nazarini support and resistance zonalari jalb qiladi. To'g'ri, time frame'lar ko'p. U ham yetmaganda traderlar ham ko'p. Narx darajalarini ham hamma o'zicha chizadi. Bunda qandoq umumiy darajalarni belgilashimiz mumkin desiz, bizga bitta zolotoy indikator yordamga keladi. Bu indikator nomi pivot points, ya'ni pivot nuqtalari. Pivot nuqtalari nima bu yana? Pivot nuqtalari desiz, pivot nuqtalari inglizchadan pivot points, ya'ni tayanch nuqtasi degan nomni bildiradi. Nimaga aynan bugun shu indikator bilan sizni birinchilardan bo'lib tanishtirmoqchiman. Birinchidan, sizga bo'lgan hurmatim va izzatim kuchli. Ikkinchidan, bu ma'lumotni biron bir yaqiningizga yetkizsiz va bu ma'lumotdan siz yoki yaqiningiz foyda olsangiz, menga shuni savobi yetarli. Agar bu indikatorni bilsangiz, ketishga shoshilmang, chunki bitta maqol bor: "Povtoreniye мать учения". Balkim bilmagan narsalarni olarsiz. Yana bonus sifatida sizni ikkita qo'shimcha sayt kutyapti oldinda. Xullas, pivot nuqtalari bu narxni burilish nuqtalarini ko'rsatadigan indikator. To'liqroq qilib aytganda, asosiy qarshilik va asosiy yordam darajalarini o'rningizga avtomatik chizadigan indikator. Aynan asosiy yordam va asosiy qarshilik darajalarida ko'pchilik traderlarning sotishga yoki sotib olishga bo'lgan buyurtmalari joylashtiriladi. Shuning evaziga narx u yoki bu tarafga harakatini o'zgartirishi ehtimoli katta. Pivot nuqtalari boya aytganimdek, hamma traderlar ekranida bir xil chiziladi, chunki bu indikator bitta ma'lum standart formulaga asoslanib shakllanadi. Xo'p, mayli, qanday ishlatishimiz mumkin buni desiz? Javobi xuddi yordam va qarshilik zonalarini ishlatganingizdek ishlatavorasiz. Birinchi usul narx darajaga yetib, orqaga qaytishiga sdelka ochishimiz mumkin. Ikkinchi usuli narx ma'lum darajani yorib o'tib, harakatini davom etishiga sdelka ochishimiz mumkin. Xullas, pivot nuqtalarini tuzilishi qatdan olinishi nimaga asoslanishini qisqacha tushuntiraman. Ma'lum bir vaqt davomida maksimal va minimal narx qiymatlari va yopilish narxi olinib, uchga bo'lib tashlanadi. Shundan pivot nuqtasi hosil bo'ladi. Bu hali hammasi emas. Pivot yana 3 ta qarshilik va 3 ta yordam darajasini aniqlash uchun quyidagi standart formulaga asoslanib shakllanadi. Formulani ko'rib cho'chib ketish kerak emas. Hech kim hozirgi kunda qog'oz ruchka va kalkulyator bilan bularni hisoblamaydi. Sal turib qattan tayyor hisoblangan darajalarni olishimiz mumkinligini ko'rsataman. R1, R2, R3
Bu qarshilik darajalarini bildiradi, ya'ni resistance. S1, S2, S3. Bu yordam darajalarini bildiradi, ya'ni support. Bu darajalarga biz traderlar xuddi narx burilishi mumkinligi haqida signal beruvchi mayoq sifatida qarashimiz kerak. investing.com bizani ishimizni yengillashtiradigan birinchi yordamchi sayt investing.com. Muazzalani videoni ko'rib bo'lganingizdan keyin tavsifda topasiz. investing.com haqida qisqacha. Bu sayt birinchidan bizani moliyaviy yangiliklardan xabardor bo'lishimizga aniqrog'i chiqishi kutilayotgan yangilik, qaysi davlat valyutasiga kuchli yoki kuchsiz ta'sir ko'rsatishi mumkinligi haqida bizaga xabar beradi. Shu bilan birga bizaga hozir qaysi savdo sessiyasi ekanligini bilishimizda, keyin shunga qarab qaysi valyuta juftligida ishlash maqulligini tanlashimizda qarashadi. Oldingi temalarda savdo sessiyalari va valyuta juftliklari haqida gaplashgandik. Ko'rmagan bo'lsangiz, manzilni tavsifda qoldiraman. Keyin bemalol ko'rib chiqishingiz mumkin. Umuman olganda, har safar ishni boshlashingizdan oldin bu saytda yangiliklardan albatta xabardor bo'lishni tavsiya qilaman. Trading rejimdagi shartlar qatorida birinchilardan yozilgan bo'lsin bu ish. investing.com kompyuter brauzeridan kirdik mana. O'zbekchaga o'tkazish, standart перевести на o'zbek hisob bo'ldi. Xolos, o'zbekchaga perevod qilamiz. Agar mabodo bo'lmay qolsa, mana uchta knopkani bosib, перевести gotovani bossangiz bo'ldi. Birinchi bizga kerak bo'ladigan narsa, bizga birinchi qidiradigan narsamiz bu ekonomik kalendar, ya'ni iqtisodiy taqvim. Birinchi vaqtimiz to'g'rimi yo'qmi tekshiramiz. Greenwich bo'yicha Toshkent vaqti +5:00, ya'ni Ekaterinburg yoki Karachining vaqti bilan to'ppa-to'g'ri bizaniki. Xullas, Toshkent vaqtiga o'tkazib olganimizdan keyin, bu yerda biz ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan birinchi narsa bu yengilliklarning qaysi valyutaga ta'siri bo'lishi. Buni biz valyuta nomidan keyin turgan yulduzchalardan bilishimiz mumkin. Agar yulduzcha bitta bo'lsa, bu yengilliklarning past ta'siri va o'zgaruvchanlik past bo'lishini bildiradi. Agar ikkita yulduzcha bo'lsa, yengilliklar o'rtacha ta'siri va o'zgaruvchanligi o'rtacha bo'lishini bildiradi. Agar uchta yulduzcha bo'lsa, bu yengillik narxga katta ta'sir ko'rsatishi mumkinligi va o'zgaruvchanlik kuchli bo'lishini bildirishi mumkin. Kalendarlarga kirsak, kalendarlarga bitta biz iqtisodiy taqvim, bayramlar taqvimi, hisobot taqvimi, dividendlar taqvimi, ajratilgan taqvim va savdo sessiyalari jadvalini ko'rishimiz mumkin. Savdo sessiyalari jadvaliga kirganimizda birinchi vaqtimiz to'g'rimi yo'qmi tekshiramiz. Greenwich bo'yicha Toshkent vaqti esimizda 5:00, Karachi yoki Ekaterinburg. Dunyo xaritasini ustiga gorizontal qilib savdo sessiyalari nomi tushirilgan. Hozir qaysi savdo sessiyasi ketayotganini bilishimizga vertikal ko'k chiziq yordam beradi. Investingdan qisqacha foydalanishimiz uchun yetarli narsalar shular. Agar qidirishda qiynalsangiz, uchta narsani to'g'ridan-to'g'ri manzilini videoni tavsifida qoldiraman. Ya'ni bular savdo sessiyalari jadvali, pivot nuqtalari jadvali, iqtisodiy taqvim manzillarini videoni ostida qoldiraman. Xullas, bu saytda bizga ko'p foydali narsalarni topsak bo'ladi. Lekin, xo'p, bizga kerak bu klassik burilish nuqtalari. Investingda bizga hech qanaqa kalkulyator yoki qog'oz ruchka kerak emas. Hammasi bizning o'rnimizga hisoblab bo'lingan. Bizani qiladigan ish shu narx darajalarini grafikimizda topib, gorizontal chiziqlarni chizish. Agar DaDo nazariyasini asos qilib olsak, maslahat: 1 kunlik time framega bitta rang, 1 soatlik time framega boshqa rangda va 15 daqiqalik time framega boshqacha rangda gorizontal chiziq chizing. Hammasini olib bittada ishlatishimiz mumkin. Har xil rangda deganimning sababi adashib ketmasligingiz uchun. Esingizda bo'lsin, burilish nuqtalari qanchalik katta time frame-larga chizilsa, shunchalik narxga ta'siri katta bo'ladi. Aniqroq qilib aytsak, shu darajalarda bozor ishtirokchilarining reaksiyasi kuchliroq bo'ladi. Bu agar vaqtingiz bemalol bo'lsa va bozordagi vaziyatga aniqroq nazar tashlashni xohlasangiz, hozir ko'rsatgan usulimdan foydalanishingiz mumkin. Agar srochni qaror qabul qilish kerak bo'lsa, unda tayyor indikatordan foydalansangiz bo'ladi. Bunda bizani ishimizni yengillatadigan ikkinchi yordamchi sayt tradingview.com ga o'tamiz. tradingview.com. tradingview.com saytidan telefonda ham, kompyuterda ham foydalansa bo'ladi. Xullas, nimada qulay bo'lsa, shundan foydalaning. Men sizga unisida ham, bunisida ham ko'rsataman. Indikator nomlanishi pivot points standard. Standart pivot nuqtalari. Bu yerda belgilangan P bu pivot nuqtasi. Shu nuqtaga qarab standart formulada qolgan darajalar hisoblaniladi. Grafikka qo'yganimiz bilan ajib-o'jib bo'lib ketishidan xavotir olmaymiz. Buni to'g'rilash oson. Nastroykaga kiramiz. Birinchi qiladigan ishimiz hozirgi pivot nuqtalarini olish uchun historical pivots tarixdagi pivotlarni ko'rsatish belgisini olib tashlaymiz.
Keyin xohlasak, style menyusidan rangini, hajmini, ko'rinish ko'rinmasligini o'zimizga yoqadigan qilib to'g'irlab olsak bo'ladi. Asosan ko'pchilik R4, R5 va S4, S5 belgilarini ortiqcha deb olib tashlaydi. Bilib olishimiz kerak bo'lgan narsa, bu nuqtalar qachongi ma'lumotlarga asoslanib qurilishi. 15 minutlik time frame uchun oldingi kun ma'lumotlari ishlatiladi. 30 va 60 minutlik time framelarga o'tgan hafta ma'lumotlari ishlatiladi. 1 kunlik grafik uchun oldingi oydagi ma'lumotlar ishlatiladi. Bularning hammasi faqat ma'lumot uchun. Keyin savollar tug'ilmasligi uchun aytdim. Bundan muhimroq, keyin ahamiyat berishingiz kerak bo'lgan narsa bu pivot nuqtalarining turlari: traditional, Fibonacci, Woody, Classic, Demark, Camarilla. Boshida ko'rgan formulamiz bor-ku, bu faqat klassik pivot nuqtalarining formulasi. Hozirgi paytda u pivot nuqtalarining 6 tacha turini ishlatishimiz mumkin. Classic, traditional pivot nuqtalari o'xshash. Farqi nuqtalar sonida. Bittasida u 4 ta, boshqasida 5 ta. Demark, Woody, bular bo'lsa yaratuvchilarining familiyalarini olishgan. Camarilla, bu Nick Scott ismli trader mehnati mahsuli. Buni hammasini Trading View'da topamiz. Esingizda bo'lsin, bu jonsiz formula, jonsiz algoritm. U sizning intuitsiyangiz va narx harakatini sizchalik ko'ra olmaydi. Shunga buni yordamchi sifatida ishga olishingiz mumkin. O'zidan non choy so'ramaydi, dam bermasdan ishlatavering. O'zingizni aqlingiz bilan ish qilish esdan chiqmasin. Joningiz omon bo'lsin. Sizlar bilan DaDo bo'ldi. Capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.